Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Navbatdagi darsimiz ona tili darsi. Darsga tayyormisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Unday bo'lsa, o'quv qurollaringizni hozirlab, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Bugun biz sizlar bilan mashqlar ustida ishlaymiz. Keling, avval mustaqil berilgan topshiriqlarni tekshirib olsak. Mustaqil topshiriq darslikdagi 422 mashq. Quyidagi fe'llarga yaqin ma'noli fe'llar topib yozing. Siz yozdingizmi? Topshiriqlarni bajarishga qiynalmadingizmi? O'ylaymanki, ushbu topshiriqlarni mustaqil o'zingiz bajaryapsiz. Keling, endi yozganlaringizni tekshirib olsak. Daftaringizni ochib, tekshirib oling. Xohlamoq. Xohlamoq so'ziga yaqin ma'noli so'z bu istamoq. Achinmoq, rahmi kelmoq, sog'aymoq, tuzalmoq, charchamoq, holdan toymoq. Mana aziz o'quvchilar, tekshirib oldingizmi? Barakalla. Ushbu so'zlarni kesim sifatida ishlatib, gaplar tuzishimiz kerak edi. Gaplar tuzdingizmi? O'ylaymanki, bir-biridan mazmunli va qiziqarli gaplar tuzgansiz. Men ham tuzib kelganman. Keling, hozir sizlarga o'qib bersam. Yurtimiz doim tinch va farovon bo'lishini istayman. Aytingchi, men qaysi so'zdan foydalandim? Topdingiz, istayman. Keyingi gapimiz. Davron shoxlari singan daraxtni ko'rib qolib, unga achindi. Ushbu gapda qaysi so'zdan foydalandim? Achindi. Keyingi gapimiz. Anchadan buyon bemor bo'lib yotgan Feruza sog'ayib qoldi. Ushbu gapda sog'ayib so'zidan foydalandim. O'ylaymanki, sizlar bundan-da chiroyli va mazmunli gaplar tuzgansiz. Keling, sizlar bilan ushbu gapning 3-chi gapini bosh bo'laklari bo'yicha tahlil qilsak. Anchadan buyon bemor bo'lgan Feruza sog'ayib qoldi. Kim? Feruza. Feruza nima qildi? Sog'ayib qoldi. Feruza gapning egasi, sog'ayib qoldi esa gapning kesimi. Mana aziz o'quvchilar, biz o'tilgan mavzularni biroz yodga oldik. Endi daftarlaringizni ochib, husnixat daqiqasini o'tkazib olamiz. O'tirish qoidalariga amal qilgan holda chiroyli o'tirib oling. Yer xazina, suv gavhar. Ushbu maqolni daftaringizga husnixat qoidalari asosida ko'chirib oling. Yozib olishga ulgurdingizmi? Keling, endi darsimizni davom ettirsak. Aziz o'quvchilar, hozir men bir nima haqida ma'lumot beraman va ushbu berilgan ma'lumotlar nima ekanligini topish bu sizning vazifangiz bo'ladi. Tayyormisiz? Unday bo'lsa, diqqat bilan tinglang. Tagiga bir yoki ikki chiziq chiziladi. Gapning asosiy mazmunini tashkil etadi. Gapning kim yoki nima haqida aytilganini bildiradi. Aytingchi aziz o'quvchilar, men nima haqida gapirdim? Javobingiz tayyormi? Unday bo'lsa, tekshirib oling. Men sizlarga bosh bo'laklar haqida aytdim. Endi navbatdagi topshiriqni eshiting. Gapning mazmunini to'ldiradi. Tagiga to'lqinli chiziq chiziladi. Fikr yanada to'liqroq bo'lishiga xizmat qiladi. Mana aziz o'quvchilar, ushbu fikrlar nima haqida? Topishga ulgurdingizmi? Ushbu fikrlar ikkinchi darajali bo'laklar haqida edi.
Mana aziz o'quvchilar, biz hozirgi sizlar bilan o'tkazgan savol-javobimiz orqali bosh bo'lak va ikkinchi darajali bo'lak haqidagi qoidalarni yodga oldik. Yodingizga tushgan bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz. Darslikdagi 423-mashq. Ko'chiring, gaplarning qanday bo'laklardan tuzilganini ayting. Diqqat bilan tinglaymiz. Yozda. Yaqinda yoz fasli boshlanadi. Bog'larda mevalar pishadi. Bolalar suv havzalarida cho'miladilar. Bo'sh vaqtlarida kitob o'qiydilar. Aytingchi, ushbu matn nima haqida ekan? Yoz haqida. Demak, yoz faslida nima qilishimiz haqida ma'lumotlar berilgan ekan. Keling, endi ushbu gaplardan biz bosh bo'laklarini aniqlab olamiz. Birinchi gapni qaytarib o'qiyman. Yaqinda yoz fasli boshlanadi. Nima boshlanadi? Yoz fasli. Yoz fasli nima qiladi? Boshlanadi. Qachon boshlanadi? Yaqinda boshlanadi. Navbat ikkinchi gapga. Bog'larda mevalar pishadi. Nimalar? Mevalar. Mevalar nima qiladi? Pishadi. Mevalar qayerda pishadi? Bog'larda pishadi. Aziz o'quvchilar, endi 3-chi va 4-chi gapni o'qib, o'zingiz mustaqil ularning bosh va ikkinchi darajali bo'laklarini aniqlang va tagiga tegishlicha chizing. Vaqt ketdi bolajonlar. Topshiriqni bajarishga ulgurgan bo'lsangiz, endi tekshirib olamiz. Kimlar? Bolalar. Bolalar nima qildilar? Cho'mildilar. Bolalar qayerda cho'mildilar? Bolalar suv havzalarida cho'mildilar. Va so'nggi gapimiz. Nima? Kitob. Kitob nima qildilar? O'qidilar. Qachon o'qidilar? Bo'sh vaqtlarida o'qidilar. Mana aziz o'quvchilar, sizlar ham ushbu gaplarni xuddi shunday. Nima edi? A? Belgiladingiz ha. Aziz o'quvchilar, sizlar ham ushbu gaplarni xuddi shunday belgiladingizmi? Unday bo'lsa, juda ham yaxshi. Endi darsligimizdagi 424-mashq. Rasmda 424-mashq. Rasmga qarab hikoya tuzing. Ulardagi gap bo'laklarini aniqlang. Demak, diqqat bilan rasmni kuzatamiz. Aziz o'quvchilar, sizlar ushbu rasmlarni harakatlanishini xohlaysizmi? Keling, men sizlarga hozir ushbu rasmlarning harakatlanayotgan holatini sizlarga namoyish etsam. Diqqat bilan kuzatamiz. Aziz o'quvchilar, tomosha qilib oldingizmi? Sizga yoqdimi? Ushbu hikoyamiz nima haqida ekan? Mushuk haqida.
Doğru mu? Siz mushukni ko'rgansiz va u haqida bir qancha ma'lumotlarga ega bo'lsangiz kerak. Keling, men hozir sizlarga boshqatdan. Keling, men hozir sizlarga mushuk haqida qiziqarli ma'lumotlar bersam. Aziz o'quvchilar, sizlarga hozir namoyish etilgan film bu mushuk haqida edi. Siz mushukni juda ham yaxshi taniysiz, to'g'rimi? Keling, hozir sizlarga mushuk haqida muhim ma'lumotlarni yetkazib olsam. Mushuklar uy hayvoni hisoblanadi. Mushuklar kemiruvchilarni yeb, insonga foyda keltiradi. Ularning 50dan ortiq zotlari bor. Mushukning eshitish, ko'rish hamda hid bilish a'zolari yaxshi rivojlangan. Ular 13-18 yil umr ko'radilar. Mana aziz o'quvchilar, siz bugungi hikoyamiz qahramoni mushukvoy haqida ushbu ma'lumotlarni bilib oldingiz. Keling, endi sizlarga mustaqil topshiriq bersam. Siz ushbu film namoyishidan avval topshiriqni eshitdingiz. Sizlarga yana bir bor eslatib o'taman. Siz ushbu rasmlar asosida bir-biriga bog'langan mazmunli, chiroyli bir hikoya yozasiz va uning oxirgi ikkita gapingizni esa gap bo'laklari bo'yicha tahlil qilasiz. Sizga qo'shimcha mustaqil topshiriq. O'zingiz yoqtirgan uy hayvoni haqida hikoya yozing. Tuzgan gaplaringizni bosh bo'laklarini savollar yordamida aniqlab, ularga tegishlicha chizing. Mana aziz o'quvchilar, navbatdagi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Darsimiz sizlarga yoqdimi? Tushunarli bo'ldimi? Keling, unday bo'lsa, darsimizga yakun yasab sizlar bilan xayrlashsak. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.